Washington'dan Amerika ovozi namoyish etadi. Shu kunning eng dolzarb mavzulari: Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, Amerika xalqi va hayoti, siyosiy, ijtimoiy va madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik Amerika manzaralari ko'rsatuvida. Shuningdek, internetdagi sahifamizda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerika manzaralari dasturining bugungi sonida. Misr ahli ko'chalarda Amerikaga la'natlar aytmoqda. Kiber jinoyatlar asrimiz balosi. Immigratsiya yangi fuqarolar. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Tafsilotlar bilan Amerika ovozi televideniyasining Washingtondagi studiyasida Navbahor Imamova. Assalomu alaykum. Qo'shma Shtatlar xalqi va hayoti, tashqi siyosati va global mavzular haqidagi ko'rsatuvimiz huzuringizda. Misr bilasizki, notinch, hokimiyatdan ag'darilgan prezident Muhammad Mursi tarafdorlari va harbiy kuchlar orasidagi to'qnashuvlarda o'nlab odamlar halok bo'ldi. Amerika zo'ravonliklarni qoralab, harbiylarni bosqinlikka undamoqda. Hokimiyatdan ag'darilgan Muhammad Mursi tarafdorlari mamlakat bo'ylab norozilik namoyishlarini davom ettirmoqda. AQSh rahbari va Kongress muhim savol ustida bosh qotiryapti. Misrga va'da qilingan 1.3 milliard dollar harbiy yordamni bekor qilish kerakmi? Qonun bo'yicha agar demokratik yo'l bilan saylangan hukumat ag'darilsa, yordam kesilishi kerak. I think it would not be in the best interest of the United States. AQShning Misrga atalgan yordam dasturlarini zudlik bilan o'zgartirishi manfaatlarimizga mos emas. Biz bunday qaror AQSh manfaatlariga xizmat qilmaydi deb o'ylaymiz. Qonun bo'yicha majburiyatlarimizni o'rganyapmiz hamda biz berayotgan bu yordam dasturiga oid masalalarni Kongress bilan ham muhokama qilyapmiz, deydi Oq uy rasmiysi. Karniga ko'ra, AQSh zo'ravonliklarning kuchayishidan xavotirda va Misrdagi ta'sirchan doiralar bilan bu borada muloqot olib bormoqda. Democratic process is not just about casting your ballot. Demokratiya faqatgina ovoz berishdangina iborat emas. Odam o'zini qanday tutishi kerak, qanday boshqarishi kerak, shu kabi omillar ham bor. Mamlakatda millionlab odamlarning norozi bo'lgani shu bilan bog'liq. Ammo AQShning Misrga ta'siri cheklangan, deydi Yaqin Sharq bo'yicha ekspert Erik Trager. The Muslim Brotherhood is Musulmon birodarlar partiyasi Mursi hokimiyatga qaytarilmaguncha hech narsaga rozi bo'lmaydi. Chunki ular davlat to'ntarishi bo'lganiga ishonadi. Ayni paytda harbiylar Mursini hokimiyatdan chetlatish bilan birga uning partiyasini ham kuchdan qoldirishga urinadi. Har ikki tomon o'z fikrida oyoq tirab turib olgan bunday sharoitda AQShning biror guruhga o'z ta'sirini o'tkazishi juda mushkul, deydi tadqiqotchi. Tragerning aytishicha, Obama ma'muriyati mojaroning keng tus olib qo'shni hududlarga ham yoyilishidan xavotirda. AQSh jiddiy aralashmasa, Misrda beqarorlik yanada kuchayadiganga o'xshaydi. Misr biz uchun juda muhim davlat, eng ko'p aholiga ega arab davlati. Bu yerda tezroq tartib o'rnatish bo'yicha biror chora ko'rishimiz shart, deydi tahlilchi. AQSh Misrdagi o'tish davrida tomonlar qarama-qarshilik va zo'ravonliklardan tiyilib, ziddiyatlarni o'zaro muloqot orqali hal etishini istaydi. Den Robinson, Behzod Muhammadiy, Washington. Misr Amerikaga ko'p jihatdan qaram davlat. AQSh unga har yili o'rtacha 2 milliard dollarga teng yordam uzatadi. 1979-yilda Misr Isroil bilan tinchlik bitimi imzolaganidan beri shunday. Bu ko'makning asosiy qismi armiyaga atalgan. Lekin Misrda anti-amerikanizm kuchli. Moliyaviy, iqtisodiy, siyosiy va harbiy madad bu jamiyatda Amerika nufuzini oshirib qo'yayotgani yo'q. Harbiy tizim tarafdorlari fikricha ham armiya qudratini pasaytirish kerak deb bon yurayotganlar nazarida ham Qo'shma Shtatlar Misrdagi demokratik harakatlarni istiqdildan quvvatlayotgani yo'q. Jamoatchilik Vashingtondan norozi.
Qohira ko'chalarida omma g'azabda. Nega Vashington harbiy to'ntarishni harbiy to'ntarish deb atamayapti? Atasa kim nima zarar ko'radi? Yordamni qirqishga majbur bo'ladimi? Nega qirqmaydi? Misr poytaxtidagi mana bu qahvaxona egasi Xash Husni Mahmudning fikri ko'pchilikniki bilan hamohang. AQSh daf bo'lsin deydi u. Amerika yoki boshqasi, bizga ular kerak emas. Biz o'z yurtimizda erkinmiz. Amerikasiz ham kunimiz o'tadi. Obama mı yoki boshqasi? Vatanimiz uchun kuyinamiz. Amerikaning yordami kerak emas. Olib ketsin hammasini. Bizga faqat yurtimiz kerak. Obama, Obama, o'sha Obamaga ham yordamiga ham la'nat. Qo'shma Shtatlar esa Misrda biror siyosiy partiya yonini olmayapti. Hokimiyat fuqaro qo'liga o'tsin deya undamoqda. Lekin Misr ahli nazarida Vashington gapning puskallasini aytmayapti. Siyosati shin emas, ko'z bo'yamachi deydi mana bu namoyishchilar. AQSh musulmon birodarlar hokimiyatga kelganida ularni yoqlab chiqdi. Muhammad Mursini hamkor deb atadi. Mursini ag'darganini da'vo qilayotgan mana bu siyosiy faol Mahmud Badir Obama ma'muriyati nega islomchilarga ishondi deya hayron. Bir tomondan demokratiya deydi, ikkinchi tomondan esa AQSh musulmon birodarlarini quvvatlaydi. G'azabdamiz, qoralaymiz buni. Qohiraning boshqa tarafida esa musulmon birodarlar harakati a'zolari ham AQShga la'natlar aytmoqda. Prezident Barak Obama demokratik ravishda saylangan rahbarning ag'darilganini harbiy to'ntarish deya tanqid qilish kerak deydi ular. Muhammad Sudan musulmon birodarlar vakili Iskandariya shahridan. Amerika konstitutsiyasida yozilganki, bu davlat qonun ustuvorligi va demokratiyani quvvatlaydi. Lekin bugungi qilayotgan ishi bunday emas. Nega qarshi chiqmayapti? Misr tarqoq, lekin odamlar qay partiya yoki guruhdan bo'lmasin, Amerikani birdek qarg'amoqda. Prezident Barak Obama nazarida AQSh va Rossiya yadro qurollari miqdorini kamaytirish kerak. Ammo bundan ham muhimrog'i Vashington va Kreml munosabatlarini tiklash. Sovuq urush davri o'tib ketdi. Yadroviy qurollarni kamaytirish bo'yicha Rossiya bilan muzokaraga tayyorman. Berlinda omma bu taklifni olqishladi, ammo muzokaralarni boshlash va ularni Senat tasdig'idan o'tkazish qiyin masala. Qurollar sonining kamayayotgani muhim, ammo bu arsenal nazoratiga oid eng muhim masala emas. Hozircha faqat o'zaro gaplashyapti. Ayni paytda AQSh va Rossiya muloqot orqali munosabatlarni yaxshilash imkoniga ega. Olima deydiki, AQSh Rossiya muzokarasiga Hindiston kabi boshqa yadro quroliga ega davlatlar ham jalb etilishi mumkin. Bugun 9 davlat yadro quroliga ega. Ular safiga qo'shilish niyatida bo'lgan boshqa mamlakatlar ham bor. Rossiya muzokaraga Xitoyning ham qo'shilishini istaydi. Ammo dunyodagi barcha atom bombalarining 90%iga Qo'shma Shtatlar va Rossiya egalik qiladi. Ularning aksariyati yer ostida. Bitta muruvvatni burash bilan istalgan nishon urish mumkin. Bir necha oy ichida takliflar amalga oshadi deb ayta olmayman. Bu Putinga ham xush kelmasligi mumkin. Ammo keyingi 5-10 yilda Rossiya ham, AQSh ham buni amalga oshirishdan manfaatdor bo'ladi. Yer, havo va dengizda qo'llash uchun AQSh va Rossiyaning minglab atom qurollari bor. Ammo ikki davlatning ulardan bir-biriga qarshi foydalanish ehtimoli juda past. Hazir Williams tahlilchi, bu muloqot ortida boshqa sabablar ham bor. Yadro qurollarini saqlash katta xarajat. Rossiya ma'lumki jiddiy moliyaviy muammolarga yuz tutgan. Ularning yadro infrastrukturasi ham eskiryapti. Qaysidir darajada AQShda ham. Rossiya uchun bu qurollarni saqlash qimmatga tushadi. Shuning uchun AQShga qaraganda ular bu bombalarni yo'qotilishdan ko'proq manfaatdor. Gap faqat yadro qurollari sonini kamaytirishda emas. Shu bahona Qo'shma Shtatlar va Rossiya aloqalari ham yaxshilanadi degan umid bor.
Siz bilan doimiy aloqadamiz. Masalan, internetdagi saytimiz amerikaovozi.com va ijtimoiy tarmoqlarda. amerikaovozi.com boy ma'lumot manbai. Maqolalar, sharh va suhbatlar bilan tanishasiz. Reportajlarimizni tinglab tomosha qilishingiz mumkin. Turfa xil mavzularda bloglarimiz bor. Ularni o'qib o'z fikrlaringizni bildirishingiz mumkin. Ma'qul topsangiz, mulohazalaringizni yozib yuboring, biz uni sahifamizda chop etamiz. Afsuski, O'zbekistonda bevosita efirga chiqa olmaymiz. Saytimiz ham blokirovka qilingan, lekin muqobil adreslarimiz bor. Masalan, xalq.me yoki imkon.info. Ular orqali kira olmasangiz, biz bilan bog'laning, sizga yangi manzilni ko'rsatamiz. Sifon degan maxsus programma mavjud. U blokirovka qilingan saytlarga kirishning oson va xavfsiz yo'li. Programmani yuklab olishni istasangiz, O'zbek elektron pochta belgisi amerikaovozi.info degan adresga maktub yo'llang. Sizga link yuboramiz. YouTube internet video manbaida ham o'z kanalimiz bor. Xilma-xil mavzulardagi reportajlarimizni u yerda ham ko'rishingiz mumkin. Shuningdek, Odnoklassniki, Moymir, ВКонтакте, Facebook va Twitter kabi ommabop sahifalarda ham bormiz. Amerika ovozi deb qidiring. Dasturimiz davom etadi. Bundan 20 yil oldin hech kimning tushiga ham kirmagan kiber jinoyatchilik tushunchasi bugun ko'pgina davlatlar va kompaniyalar uchun katta muammo. Buzg'unchilik va ma'lumot o'g'irlash har yili global miqyosda 100 milliard dollar ziyon keltiradi. Ammo mustahkam himoya tizimlari yaratilmagan. Siz kimsiz? Qaysi mamlakatda yashaysiz? Hakerlar uchun buning ahamiyati yo'q. Kompyuterdan foydalanyapsizmi? Demak, ular sizni istagan payt nishonga olishi mumkin. Yaqinda Nyu-Yorkda federal prokuror 8 kishini xorijiy banklarning kompyuter tizimlarini buzib 45 million dollar o'marganlikda aybladi. This was a 21st century bank. Bu internet orqali bir necha davlatda sodir etilgan 21-asrga xos bosqinchilik. Miltiq yoki maska bilan emas, kompyuterda o'tirib pulni o'g'irlashgan. White Horse Technology Solutions nomli xavfsizlik firmasi rahbari Alan Edwards hakerlar o'z ishida o'tkirlashib borayotganini qayd etadi. Xitoylik hakerlar AQSh mudofaa sistemalariga doir ma'lumotlarni qo'lga kiritgani haqidagi xabarlar bunga misol. Hozirgi buzg'unchilar uyda zerikib qolgan 14 yoshli programmistlar emas, balki butun boshli jinoiy guruhlar. Hukumatlar ham yuritadi bunday dasturlarni. Edwardsning kompaniyasi tahdidlarga qarshi himoya tizimlarini yaratishga ixtisoslashgan. Buni ortiqcha xarajat deb bilsangiz, kiber xurujiga uchrash qanchaga tushishini bir o'ylab ko'ring deya maslahat beradi u. Bu sug'urtadagi gap. Pul to'lab yurishni yomon ko'ramiz, lekin fojia ro'y berganda borligiga shukr deymiz. Himoya tizimlari muhim albatta, lekin kriminologiya bo'yicha professor David Maimon masalaga kengroq qarashni tavsiya etadi. The way we're doing things right now, muammoni hal qilish linjida kompyuterga yopishib olganmiz. Tarmoqlar xavfsizligiga kuchli e'tibor beryapmiz. Deylik, birov jinoyat sodir etganda uning qo'lida qanday qurol bo'lgani bilan cheklanib qolmaymiz-ku. Ruhiy holatini ham tekshiramiz. Maymon o'tkazgan tadqiqotlar shundan dalolat beradiki, muayyan oliygohda xorijiy talabalar qancha ko'p bo'lsa, o'sha joyda kiber xurujlar ro'y berishi ehtimoli ham yuqori. Boshqacha aytganda, kollejimizda falon davlatning studentlari ko'p bo'lsa, o'sha davlatdan hujumlar ham ko'payadi. Taxminan 40%ga ko'payadi. Bu borada chuqurroq izlanish zarur. Dastlabki xulosa shuki, Amerikada o'qiyotgan talaba o'z mamlakatidagi veb sahifalariga kirib, hakerlar uchun yangi yo'llarni ochib bermoqda. David Maimon kiber jinoyatlar ortidagi sabablarni ham obdon o'rganmoqda. Internetdan foydalanuvchilar qanday qilib hakerlar e'tiborga tushishi ham tadqiqotdan o'rin olgan. Millar Sega, Shohrux Hamro, Washington. Amerikada immigratsiya tizimi islohot haqida bahs-munozara avjida. Fuqarolar soni esa kun sayin oshib bormoqda. Masalan, o'tgan yili 700 ming odam qasamyod keltirdi. Ularning 84 ming nafari Nyu-York shtatidan. Mamlakatimiz muhojirlarga muhtoj. Bu yerga kelgan immigrantlar mamlakatni bunyod etishda qatnashish imkoniga ega bo'lishi kerak. Washingtonda bunga qarshilik qiladiganlar bor, ammo ular bizning kelajagimiz. Mamlakatga yordami tegyapti. Yaqinda AQSh fuqaroligini olgan Emma Dreyer asli Panamadan. Hamma biladiki, fuqaro bo'lish o'z so'zingni ayta olishing demakdir.
Dar haqiqat bu hujjatni qo'lga kiritish katta yutuq. Nyu-Yorkda har hafta yangi fuqarolar qasamyod keltiradi. Bugun ham Gana, Fransiya va Venesuela kabi 32 mamlakatdan 150 odam fuqarolik maqomiga ega bo'ldi. Amerikalik bo'lish teng huquqli fuqaro bo'lishni anglatadi, ayniqsa Nyu-York shahrida. And then you come to a ceremony when you are officially. Marosimda rasman amerikalikka aylanasiz. Bu juda g'alati. Hissiyotlarga to'la kun, chunki bu mamlakatni yaxshi ko'rmay bo'ladimi? Amerika qiyofasi yangi fuqarolar shaxsida aks etadi. Ko'plar uchun bu uzoq jarayon oddiy bir telefon qo'ng'irog'i bilan boshlangan. Nasiba Tohir, Amerika ovozi televideniyasi. Parabolik antenna bo'lsa, bizni har kuni Aziz Satuch tizimi C to'lqini 340 kanalda tomosha qiling. Efir vaqti va boshqa texnik ma'lumotlarni saytimizdan topasiz. Kundalik radio eshitirishlarimiz sun'iy yo'ldosh orqali Qodbir sistemasida har kuni kechki 10:00 da. Yamal 201 tizimida jonli ravishda, ya'ni kechki 8:00 da efirga chiqadi. Qirg'iziston janubida bu dasturimizni Keremet telekanali orqali har dushanba kech soat 6:30 da tomosha qiling. Bishkekda bizni Almaz FM'de dinlang. Har kuni kech 11:00 da. Afg'onistonda esa Samangonda Shaharvand FM 87.8 to'lqinlaridamiz jonli tarzda har kuni kech 7:30 da. Uzmobil.com esa uyali telefoningiz uchun mo'ljallangan maxsus saytimiz. U yerda ham radio va video reportajlar bilan tanishasiz. Dasturimiz davomida esa sizni qator qiziqarli mavzular kutmoqda. Amerika manzaralari telejurnali sun'iy yo'ldosh orqali Aziyasat 3 C to'lqini 370 kanalda dushanba kunlari. Toshkent vaqti bilan 15:30 va 19:30 da. O'shda Keremet televideniyasida 18:30 da. Mozori Sharifda 15:00 va 19:00 da. Jahon bo'ylab 10:30 va 14:30 da. Shuningdek, har kuni 340 kanalda 17:30 da. Yakshanbadan payshanbaga qadar 19:30 da. Yoki internetda istalgan paytda. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Los Angeles, Kaliforniya, avtomobil sanoati o'chog'i. Yulduzlar ijod qilgan go'sha. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi televideniyasini tomosha qilyapsiz. Kaliforniya deganda Gollivud va kompyuter texnologiyalari makoni bo'lgan Silikon vodiysi ko'z oldimizga keladi. Lekin bu shtat eng zamonaviy avtomobillar bilan ham mashhur. Toyota kompaniyasi elektr motorli avtomashinani aynan Kaliforniyada taqdim etdi. Fiat ham yangi mahsulotini shu yerda sota boshladi. Xo'sh, Kaliforniya sanoat yetakchilarini nimasi bilan o'ziga jalb etmoqda? Los Angeles tepaliklari Scott Painter singari avtomobil shaydolari uchun ayni muddao. Yangi mahsulot chiqdimi, albatta sinab ko'radi. I've had pretty much all the electric. Elektr mashinalarning hammasini minib ko'rganman. Tesla'ning S modeli ham bor menda. Painter truecar.com internet saytiga asos solgan. Xaridorlarga avtomobillar bahosi haqida ma'lumot beradi. Southern California is Janubiy Kaliforniya innovatsiya o'chog'i. Kashfiyot yangiliklarini biz birinchi bo'lib ko'ramiz. Los Angelesdagi avtoshouda BMW, Chevrolet va Fiatning batareyali mashinalari. Bu shaharda odamlar qimmat mashinalarga o'ch deydi mana bu xaridor. In LA, ipoteka emas, mashina kreditini birinchi navbatda to'laymiz. Masalan, yangi Tesla'ning narxi $60,000 $80,000. Ko'rgazma vakili Brandon Flynn so'zlariga ko'ra, Kaliforniyada atrof muhitni zaharlamaydigan avtomobillar sotib olish rag'batlantiriladi. Qonunlar shunaqa, soliq chegirmalari, imtiyozlar bilan siylanasiz. Sean Halliday, masalan, shtatdan va federal hukumatdan $10,000 qaytib oldi. Benzinga ehtiyoj yo'qligi yaxshi deydi xaridor, lekin elektr zapravkalarni ko'paytirish kerak. Kaliforniya bu masalada ham boshqa shtatlardan oldinda. Jordan Ramerning kompaniyasi elektr mashinalarni zaryadlaydigan 1000 dan oshiq stansiya bunyod etgan.
half to two-thirds of what we've deployed. Butun mamlakat bo'ylab ochgan zapravkalarimizning yarmidan ko'pi Kaliforniyada, xususan shtat janubida. Chunki elektr mashinalarining katta qismi shu yerda sotiladi. What we're seeing here is the frunk. It's the front trunk. Xaridor Edzelki uchun ekologiya muhim masala. I believe that global warming is real and I think that global iliqlashuv jiddiy muammo hozir. Tesla kompaniyasi bozorga arzonroq mashinalar chiqarmoqchi. Xaridorlar sonini oshirish uchun. Elizabeth Lee, Shohrux Hamro, Washington. Savodsizlik davlat va elat tanlamaydigan muammo. Hukumatlar qanchalik inkor etmasin, gap sonda emas, ta'lim sifatida. Xalqining mana buncha foizi o'qish va yozishni biladi desa ham, asl vaziyat bundan yiroq bo'lishi ko'p marta isbotlangan fakt. AQShning 19 shahrida masalan, tajriba korpusi nomli tashkilot bolalarga o'qishni o'rgatadi. Katta yoshli ko'ngillilar xizmatda. Made up. 8 yoshli Kenesha Howard Amerikadagi hindu qabilalari haqida kitob o'qiyapti. Hikoya qiziq, lekin tushunish qiyinroq deydi u. So'zlar uzun, ba'zan qisqalari ham esimdan chiqadi. Qizga Sandy Morgan yordamlashyapti. Morgan bundan 3 yil oldin nafaqaga chiqqach tajriba korpusida ko'ngilli sifatida ish boshladi. Bizning o'z farzandlarimiz va nevaralarimiz bor. Bolalar tilni yaxshi bilamiz. Asabiylashmasdan sekin tushuntiramiz, sabr-toqat kerak albatta. O'qishda qiynaladigan bolalar kam emas. Deja Staten shulardan biri. 9 yoshli qiz 1 sinf o'quvchisiga o'qiydi. U bilan Liza Nelson shug'ullanyapti. Dejaning onasi tajriba korpusi tashkilotidan minnatdor. Without them, I don't know. Ular yordamisiz qizim nima qilardi, hayronman. Sinfda qolardi. Behind it was she is. AQShda kattalarning 97% savodli, lekin ma'lumotlarga ko'ra 7-8 yoshli bolalarning 40% yaxshi o'qiy olmaydi. Bunday bolalar ko'p o'tmay maktabni tashlab ketishi mumkin. Kambag'al oilalar orasida ayniqsa bu narsa yuqori. Sidney Gibson 8 yoshli o'quvchisi Demoni Rogersga dars beryapti. I'm going to try to har kuni ularning bilimiga yangi bilim qo'shilsin. Maqsadim shu. Shunga harakat qilaman. Janob Gibson bilan dars qila boshlaganimdan beri baholarim yaxshilandi, deydi yosh demoni. If I don't get it right. Agar to'g'ri o'qiy olmasam, ustozim meni yana bir harakat qilishga undaydi. Tajriba korpusi ko'ngillilari bilan mashq qilgan bolalarning o'qish qobiliyati 60% ga yaxshilanadi, deydi Sandy Morgan. Qizimning o'qishi havas qilgudek darajada yaxshilandi. So'zlarni to'g'ri va tez o'qiydi. Bilimi yaxshilanganiga shubham yo'q. Bundan juda xursandman. Morgan qilayotgan ishlari samara berayotganidan xursand. Debora Blok, Behzod Muhammadiy, Washington. Bolalar ko'p hollarda xayolparast, tasavvuri boy ularning. Adiblar yordamida ajoyib asarlar yozayotgan yoshlar bor. AQShda badiiy to'garaklar ko'p. Ularni nodavlat tashkilotlar yuritadi, o'g'il-qizlarga yozishni o'rgatadi, ijod namunalarini chop etishda yordam beradi. Bu oddiy sinfxona emas. So bu yerga bolalar haftada bir marta kelib, hikoya yozishni o'rganadi. So I was so busy laughing that she didn't even notice that everyone was huddled up planning their plate. Do'stona muhitda ular ijodga beriladi. A lot of ideas. Miyamga juda ko'p fikrlar keladi. Kattaroq bolalar kichkintoylarga yo'l ko'rsatadi, ustozlik qiladi. Ready? Hamburg. Keti Kratcher, Raytopia to'garagi direktori va muallima. Hayotda muvaffaqiyatga erishish uchun avvalo yozishni bilish kerak, deydi u. O'ziga ishonchi ortadi. Hatto grammatikaga boshqa ko'z bilan qaraydi. Jon Li Spot nomli triller kitobi muallifi Kayra Pikov Raytopiyaning New Yorkdagi bo'limida dars beradi. Yosh yozuvchilarga syujet ustida ishlash, kitobxonda qiziqish uyg'otish qoidalarini o'rgatadi. It's still the same technique of kitobxon miyasida savol uyg'otish va javobni izlashga undash uslubi bu. Jumboq kalitini iloji boricha kechiktirasiz.
To'garakning ayrim a'zolari hatto pyesa yozishga shay. Dramaturg Rachel Barkley eng zo'r asarlar jahon pyesalari festivali deb nomlangan yillik tanlovda qatnashishini aytadi. Butun mamlakatdan o'quvchilar o'z ijodi namunalarini tanlovga yuborishi mumkin. G'oliblarning ishi haqiqiy aktyorlar va rejissyor ishtirokida sahnalashtiriladi. Eliza Bayumi bu yili sovrinni qo'lga kiritdi. Uning pyesasi bankni o'marmoqchi bo'lgan bir odam haqida. Within robbing bu ishga qo'l urganida hamma unga to'g'anoq bo'ladi, xalaqit beradi. Hajviya shaklda yozganman. It's meant to be humorous. I can't be the only person left in the world. Mina Cooper ham bir nechta tanlov g'olibasi. Uning Tashlandiq bo'ronlar asari boshqa hikoyalari bilan birga yaqinda bosmadan chiqdi. I was really really boshim osmonga yetdi. Yozuvchi bo'lishni orzu qilganman. By now Ethan Vollner was pounding. Jurnalist Rebecca Wallace-Siegel bolalar va o'smirlarga badiiy asarlar yozishni o'rgataman deb 2007-yilda Raytopia tashkilotiga asos solgan. Buning uchun miyaning ikkala yarmini birdek ishlatish kerak. Bir gapni keyingisiga bog'lash muhim. Fikrlashni o'rgansang, jumla g'oyalarni qiziqarli shaklda ifoda eta bilasan. Buni o'rganish katta ahamiyatga ega. The quiet end of science fiction. So'nggi 2 yil ichida Alex Mountfield 4 ta hikoya va pyesa yozib bitkazdi. Hammasi To'garakning internet jurnalida chop etildi. John Spark, Explorer of the Last Frontier and Current. Jarayonning muhim qismi hikoyalarni boshqalarga o'qib eshittirish. Fikr bildirishsa, menda yangi g'oyalar paydo bo'ladi. Bo'lajak mashhur adiblar mana shu xonada o'tirgan bo'lsa, ajab emas. Faiza El-Masri, Shohruh Hamro, Washington. AQShda 1960-yildan boshlab tanilgan ayrim antiqa musiqiy to'plamlar Alabama shtatida, Muscle Shoals degan shahardagi studiyada yozilgan. Masalan, Aretha Franklin, Percy Sledge, Bob Dylan, Rolling Stones va boshqalarning ijodlari. Yaqinda bu studiya haqida antiqa bir hujjatli film katta ekranga chiqdi. Muscle Shoals aholisi 13 ming kishilik shahar Tennessee daryosi bo'yida joylashgan. Yarim asr davomida dunyoning eng sara musiqa ustalari Muscle Shoals'da qo'shiq yozgan. Rejissor Greg Kamaler ushbu studiya haqida film ishladi. Amerikaning eng qishloq joylaridan-da va holanki boshqa musiqiy makkalarni olsangiz, aksariyati shahar o'rtalarida. Culture they're more urban based. Tashabbusni boshlagan qat'iyatli Rick Holder deydi rejissyor Kamaler. U 1950-yillar oxirida Muscle Shoals'da musiqa yozish studiyasiga asos soldi. Uning yordamida dunyo yuzini ko'rgan birinchi hit You Better Move On qo'shig'i. Eski filmlar va suratlar yordamida rejissyor Rick Hallning mahoratini namoyish etadi. Ovoz yozish bo'yicha usta Hall mahalliy iste'dodlarni kashf etgan. Irqidan qat'i nazar hamma bilan ishlagan. Alabama gubernatori George Wallace irqchilikni targ'ib qilayotgan bir pallada chekka qishloqda oq va qora sozandalar yelkama-yelka ishladi. Sara qo'shiqlar yaratdi. Mana bu kuy Percy Sledge'ni yulduz qildi. Their songs became sekinasta bu qo'shiqlar mamlakatning turli burchaklari sayyoraga tanildi. Odamlar orasida nom qozona boshladi. Britaniyaning mashhur rok ansambli Rolling Stones ham Muscle Shoals'da shula yozgan. Hujjatli filmda Mick Jagger va Keith Richards'ni ko'rasiz. Funky, you know, that was the whole idea of it. You're in rock and roll heaven, man. You got to move. Oradan ko'p o'tmay Rick Hallning uyida ish boshlagan studiya kattalashib, shaharning turli burchaklarida bo'limlari paydo bo'ldi. Filmda mana shu ijodiy jarayon juda qiziqarli qilib tasvirlanadi. Film yordamida mahalliy aholi o'z tarixi va madaniy merosini kashf qilyapti. Odam o'zi haqida bilishi kerak axir. Muscle Shoals bugun kinoteatrlarda namoyish etilyapti va tez orada jahon ekranlari yuzini ko'rishi kutilmoqda. Texasdan Greg Flakus, Washingtondan Nasiba Tohir.
kundalik yangiliklar tahlili internetdagi sahifamiz va ishtirishlarimizda. Siz bilan shu yerda xayrlashamiz. Tinchlik, xotirjamlik, salomatlik tilab qolamiz. Xonadoningizni shodlik va baraka tark etmasin. Xabar bo'lsa, faqat xush xabar bo'lsin. Vashingtondagi studiyamizdan men Navbahor Imomova. Yaxshi dam oling.